Yoshlar telekanalini tomosha qilayotgan barchaga assalomu alaykum. Diqqat qiling, kameralar boshlandi. Bu galgi dasturda ham sizni kulgili va hayratomuz videolar ketma-ketligi kutib turibdi. Qulaygina joylashib olgan bo'lsangiz, boshladik. Ko'p ko'riladigan videolar reytingida bolalar haqidagilari yuqori o'rinlarni egallab turibdi. Biz esa ularning eng saralarini jamlab qo'ydik va uni sizga hozirroq taqdim etamiz. Akrofobiya nima ekanligini bilasizmi? Bu balandlikdan qo'rqish. Hozir sizga taqdim etadigan videolarimizdagi insonlar uchun akrofobiya yot narsa. Ishonmasangiz, ko'rishingiz mumkin.
jonivorlarning antiqa yuz ifodalariga ko'zingiz tushganmi? Bu juda kulgili albatta, lekin kamdan-kam uchraydigan holat. Biz mana shunday omadli tarzda video tasvirlarga muhrlanib qolgan kulgili holatlarni sizga ko'rsatamiz. Birgalikda tomosha qilamizmi? I will. Oh, come on. Here, you go up. You go up. What is it? What is the mama for? Is it baby? Faktlar shuni ko'rsatadiki, Instagram foydalanuvchilari tarmoqqa kuniga 100 million post joylashadi. Bundan tashqari ular har kuni 4.2 milliard postga like bosishadi. Bu shunchaki fakt.
Dasturimizning eng so'ngiga eng kulgili videolarni jamlab qo'ydik. Demak, e'tiboringizda aralash quralash videolar. Dasturimiz sizga yoqdimi? Bizni kuzatishda davom eting. Ijtimoiy tarmoqlardagi manzillarimizni eslatib o'taman. Yoshlar pastki chiziqcha TV. Ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.